Assalomu alaykum YouTube hurmatlari, mana basseynni ham bloklarni urib bo'ldi, ishga turkanlari ham tayyor bo'ldi, mana bu tarafdan sharsharani o'rni bu. Zamaskalarni qilib chiqdik, choklarni hammasini hali qurmagan, mana siji bo'lib turibdi. Endi buni qurigandan keyin xudo xolisi gidroizolyatsiyalarini qilamiz. Gruntovkalarini qanaqa qilib qilishdi, gidroizolyatsiyalarini qanaqa qilib qilishdi, hammasini ko'rsatib o'taman. Mana bu ko'pchilik so'radi, mana bu tomba nima narsa deb qiziqishyapti. Bu vodopad. Mana bu tarafda suv oqib tushadi. Sharshar. Ajoyib manzara kasb qiladi odamni, bahri dili ochiladigan qilib. Mayin oqib turadigan qilib mana shu tarafga qilyapmiz. Bittagi gidroizolyatsiyani qilib bo'lgandan keyin mozaikalarni yopishtirishga tushamiz. Qo'yishga tushamiz. Mozaikalarni yopishtirsa albatta sizlarga ko'rsataman. Albatta like bosinglar, kommentariyalarga yozinglar, nimalar qiziq bo'lsa, nimalar qanchadan, nimalar qancha bo'lyapti, hamma narsasini so'rab bilinglar, surishtiringlar. Kimga kerak bo'lsa, bassen qurib beramiz xudo xolasa.